Ha? Nega xursandsan? Nima bo'ldi? Nega xursandsan? Nima, nima? Voy, nezimi? E? Xotininglarni shunaqa gul berib xursand qilib turasizlarmi? Man 2x xursand qilaman. Qaranglar, gul qanchalik xursand bo'ldi. Endi senga bubble tea'si bilan kivi bu kivi. Просто baland gapira olmaymiz, bola uxlayapti dagin. Mezzemi? Do'stlar, bizada sayohatimiz davom etyapti. Bilasizlar, 12 viloyatga chiqqanmiz va yomg'irli havoda bizaga mazza qilib dovchali suvlarni ichyapmiz. A, Robiya bo'lsa, Yurtimizda mojito. O'zini mahitasi. Bola paqirimiz juda yig'layapti dagin. Psixologga ham oldik, lekin baribir ozgina yig'layapti. Shunday gaplar. Ochma.